Immigrantlar uchun treninglar. Pensilvaniya shtati. Colorado shtati musulmonlari hayotidan. Uyg'ur restorani, madaniyat o'chog'i. Tafsilotlar dasturimiz davomida. Siz Amerika ovozi televiziyasini tomosha qilyapsiz. Bu mamlakatga noqonuniy ravishda kirishga uringanlar qo'lga tushsa, maxsus hibsxonalarga tashlanadi. Ular bilan esa nohukumat tashkilotlar shug'ullanadi va maxsus mashg'ulotlar olib boriladi. Mana shu jarayonga nazar tashlasak. Pensilvaniya shtati York okrugi qamoqxonasi. Bu yerda saqlanayotgan hujjatsiz immigrantlar bilan uchrashish uchun deyarli har kuni turli tashkilotlardan kelishadi. Bugungi orientatsiya yopiq eshiklar ortida o'tkazilmoqda, kameralarga ruxsat yo'q. AQSh Adliya vazirligi moliyalaydigan bu darslar mahbuslarga imkoniyatlar haqida ma'lumot beradi, deydi o'qituvchilardan biri Fernanda Castillo. Our main goal is to provide them with Asosiy maqsadimiz ularga huquqlarini immigratsiya sudidan nima kutishni tushuntirish. Tizimdan qanday yordam olishni o'rgatamiz. Ixtiyoriy ravishda AQShni tark etish haqida ham gaplashamiz. York qamoqxonasida jinoyat sodir etgan mahbuslar qatorida noqonuniy immigrantlar ham saqlanadi. Ayrimlari AQSh Meksika chegarasida ushlangan, ko'plari jig'ibiron. Darslarimizda umidga to'la, sudda yutib chiqishiga ishonadigan odamlar bor. Boshqa tomondan najotsiz immigrantlar ham bor. Ular Meksikada oilalari, bolalari, kasalmand qarindoshlariga yordam berishadi. AQShda shuning uchun ishlashga kelishgan. Ularning ahvolini tushunaman, yordam berishga harakat qilaman. Huquqiy savodxonlik dasturini yurituvchi tashkilotlardan biri Pensilvaniya immigratsiya markazidir. Markaz rahbari Meri Stujinskiyga ko'ra, dastur ham muhojirlar, ham immigratsiya sudlari uchun foydali. Orientatsiyadan o'tganlar AQShda qolish imkoniyati bormi, yo'qmi bilib oladi. Qoladigan bo'lsa, buning yo'llarini birgalikda ko'rib chiqamiz. Qonun doirasida chorangiz qolmasa, sudyaga mamlakatni tark etaman deb ochiq aytgan ma'qul. Vaqt, mablag' tejaladi. Dasturning foydali jihati shuki, butun sud sistemasi samarali ishlaydi. AQSh Adliya vaziri Jeff Sessions avvaliga programmani to'xtatib qo'ygan edi. Ammo Senatga chaqirtirilganda hozircha moliya uzilmasligini bayon qildi. Vazirlikning Amerika ovoziga bildirishicha, huquqiy savodxonlik kurslari 2012-yilgi tadqiqotda ko'rsatilganidek, davlatga pul tejashda yordam berishi aniq emas. Ammo Pensilvaniya immigratsiya markazi direktori fikricha bunga shubha yo'q. Immigrantlar o'z huquqini bilishi vaqtni tejaydi. Sudlar ishini yengillashtiradi, deydi u. Tramp ma'muriyati programma taqdiri bo'yicha bir qarorga kelguncha qamoqda saqlanayotgan immigrantlar bu darslarga qatnashishi mumkin. Bill Rogers, Shohruh Hamro, Amerika ovozi uchun.